Alo? Alo qizim. Assalomu alaykum. Voy bormisan qizim? Onam boram demaysan-a, hech onangdan xabar olmaysan-a. Kechirasiz, lekin Voy, ovozingga nima qildi? Voy qizim, xafa bo'lganim yo'q. Hazillashib urishaman-da. Tushunaman, ro'zg'or, bola chaqadan ortmaysan, o'zing bilan o'zing ovorasan. Shuning uchun o'zim boryapman uyingga qizim. Sen yaxshi ko'rgan shirinlikni oldim. Mazza qilib ona bola choy ichamiz. Issiqni choy qo'yib qo'ygin. Nima deysan-a qizim? yaxshi, lekin Ha? adashib tushdingiz menimcha. Adashdim? Chunki onamlarni o'tga elib berib qo'yganmiz. Voy uzr, ming bor uzr. Voy o'zim ham g'alati bo'lib qoldim. Yo'q, hammasi joyida. Ovozingiz biram onamnikiga o'xshar ekan. Meni ham onam hayot bo'lganlarida ulardan har kun xabar olgan bo'lardi. Hozir ovozingizni eshitib, biram yomon bo'ldim. Qizim, boshingiz toshdan bo'lsin. Onalar hech qachon bolalardan xafa bo'lmaydi. Sizni onangiz ham tushungan bo'lardi. Unaqa demang, bolam. Qarang, hozir oldingizga boraman. Birga gaplashib o'tiramiz, a? Axir bolaning begonasi bo'ladimi? Nima dedingiz? Yaxshi bo'lardi. Hozir sizga vazn tashlayman. Kelasiz, biram odamga o'xshatgan ovozingiz. Boraveraymi qizim?